Assalomu alaykum Parizoda, men yana bir ajoyib konsertda ajoyib voqealarga sababchi bo'lganingizdan minnatdorchilik. Juda ko'pchilik xursand bo'ldi. Demak, g'oya kimdan chiqdi? Uchishdan qo'rqmadingiz, chunki birinchi marta ko'rishimiz sahnada uchganingizga guvoh bo'ldik. Endi to'g'risi aytsam, o'zim so'nggi raqslarim uchun unchalik o'ylanib o'tirmas ekanman. Yul-yulki bo'lib ketdi hammasi, chunki men baribirga ham shu bir oydan beri raqs ansambl bilan bandman, bosmoq bilan qo'yish bilan o'zimga oxirgi bo'lib vaqt ajrataman. U yul-yulki bir kun, ikki kun bo'lib ketgan narsa bo'ldi. Endi avvallari men sirkda 2 yil shug'ullanganligim uchun ham Allohga shukr, unaqa qo'rquv yo'q. Kichikda bemalol biz shug'ullanib, pastlarni qo'yib oldik, chiqib ketdik. Barizoqning siri bo'lmasa, nimalar haqida o'yladingiz uchayotgan? Yo'q, hozir o'ylamayman. Sirkda birinchi chiqqanimda, oxirgi marta men nimadir bo'lsam kerak, ey xudo, bismilloh deb xuddi ana oxirgi marta o'lib qolsam-ku. Degan xayol bilan qo'pol bo'lib aytaman, shu xayol bilan har gal chiqib o'ynaganman, sirkda 3 marta o'ynagan bo'lsam ham, juda ham qo'rqqanman. Nahot boshqa go'zal xayollar kelmagan bo'lsa uchayotganingizda. Lekin uchayapsiz, sahna. Adrenalin. Shunaqangi o'zgacha, bu narsani til bilan chiqarib bo'lmaydigan darajada adrenalin. Juda ham qiyin bo'lsa ham, matirka juda har doim chaqirsa borgim keladi va bunaqa osmonda uchish menga qanaqadir zavq beradi. Menimcha Rayhonga havas qilgan. Rayhon tez-tez uchib turardi konsertlarida. Menimcha Rayhonga havas qilgan. Rayhon juda ham yaxshi ko'raman, lekin xayolimga kelmagan uchish. Shunaqa taklif bo'ldi, lekin mazza qilib uchdim, lekin uchmasam kerak hech qachon deb o'yladim, lekin bir marta uchganimdan keyin yana chiqdim keldi. Juda ham menga yoqdi, sirchilarimizga ham allohga rahmat. Haqiqiy qora ishchilar, haqiqiy mehnatkash, haqiqiy o'z ishini sevadigan insonlar. Men sirkda ishlaydigan barcha o'sha yerdagi xodimlarni hurmat qilaman, juda ham yaxshi ko'raman. Rahmat. Shabnam Surayagan, demak, teatrlashtirgan raqslaringiz juda yoqdi. U vaqtda o'zingizga ham bildirdi. Bunga guvoh bo'ldik. Va o'ylaymizki, bundan buyog'iga ham juda ko'pchilikni hayratga solib yuboradi. Rahmat sizga. Parizoga rahmat. Yetgancha rahmat, sog' bo'linglar.